Do'stlar, qizil nonimiz tayyor mana ertagarlikka xudo xohlasa. Xudo xohlasa ovlarimiz uchishadi, natijalarni tashlaymiz. Ertaga xudo xohlasa tutib baliqni yeb kelamiz. Like va podpiska bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Buni sovutishim kerak endi, bu taxtamga yoyib yuboraman, sovutaman endi. Baliqchi akalar, assalomu alaykum. Baliq ovlarga keldik. Горячий точка ga ketyapman. Natijalar bo'lsa tashlayman. Do'stlar, ovni boshladik mana. Karaslar chiqyapti. Нормальный, normal mana yana bittasi bor. Do'stlar, mana ma'dan chiqyapti. Haligi ko'rsatgan точка mdan boshladi karas olishda. Endi sazan ham olib qolar. Uchiryapman, yana ushlasam tashlayman. Do'stlar, ushladim karas. Mana. Karaslar chiqyapti. Tomosha uchun rahmat amirlarga, yana ushlasam tashlayman. Hurmatli baliqchilar, baliq ovi qizg'in davom etyapti. Zo'r bo'lyapti karaslar. Ammo sazan usholmadim. Bu hozir mana kelib ushlaganlarim. Nechta ekan? 1 2 3 4 5 8 9 ta ushlab qo'yibman. Do'stlar, zo'r bo'lyapti. Mana mana ham bor, sadoda. Faqat karaschilar. Kattalari bo'lmayapti. Mana yo'lidagi ham bor, ammo dadillari karasdi. Balig'imiz davom etyapti. Ushalsa tashlayman videosini. Do'stlar, mana ikkitaliklar ham chiqyapti, mana ikkitalar. Voy, maza bo'lyapti ular. Mana managa tashlab qo'yib turibman, sadog'im naryoqda edi. Mana ham bor, 5-6 tushadi. Hozir ikkita. Maza bo'lyapti. Karas, hazm bo'lyapti karas. Baliqchi akalar, mana bu yerda ovni yakunladik. Zo'r oldi ama. Karasni rosa ushladim uni. Sizlarga. Akalar. Akalar. Bor ama balig'im. Ha. Bir bor ekan akalar. 4 kilo karas ushlab qo'yibman. Endi plan B deydi-yu. Ukam ham birga kelgan edi. Ukam usholmadi. O'tgan safar qochirgan joy bor edi, axiga boraylik deb turib oldi. Iloji yo'q. Ushlab qo'ydi. Yashiga ham kalla tiqib qo'yamiz. Mana shu bilan bo'ldi. Mana ham ikkita balig'im bor edi. Mana. Bo'pti endi. Haliroq syomka qilaman. Hozir yo'lga chiqamiz. Mashinamiz o'yda turibdi. Hop. Pauza qilyapman. Do'stlar, bugun baliq ovimiz endi yakunladik. Natijalarimni ko'rsataman. Bu suvdan yaxshi yurmadi, urmadi. Baliqlarimiz mana. Hozir sizlarga ko'rsataman. Bitta salafan topib sovolasan bir yo'l. Hey, Sardo. Mana baliqlarimiz. Ha. Bor ama 1 kilo. Hay, bo'ldi, yetadi. Mana. Bo'pti, hurmatli tomoshabinlar. Hammalarga rahmat tomosha uchun. Podpiska bilan like bosib qo'yasizlar.